Ассаламу алейкум, этого телеканалда яңгеликләр информацион дастуры. Студияда Гүлзор Абдуллаева. Узбекистан Республикасы ішкі ішлер вазірнің орынбасары Хатамов Рустам Абдығаниевич рахбарлігіда жоғары елінің 18 ноябр күні Қарақалпақстан Республикасы Әліқала түманыдагі яшлар білен оммави үшірашулар өткезілді. Zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega mamlakatning munosib kelajagi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga ola biladigan barkamol maqsadga intiluvchan va serg'ayrat yoshlarni tarbiyalash mamlakatni barqaror va ildam rivojlantirishning eng muhim shartidir. Tumanga tashrif buyurgan ishchi guruh a'zolari O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari polkovnik Qadamov Rustam Abdug'aniyevich boshchiligida xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablariga borib yoshlar bilan bevosita ochiq muloqotga kirishdilar. Ishchi guruh a'zolari Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 50-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib, u yerda o'quvchilarga yaratilgan qulaylik va imkoniyatlar bilan tanishdi. Ish barobarida 21-chi asr axborot texnologiyalari asri ekanligini alohida ta'kidlab, o'quvchilar bilan kompyuter savodxonligi to'g'risida suhbatlar o'tkazdilar. Bilim bilan, ilm bilan egallab, o'sha xohlagan kasbga egasi bo'lishdi. Vaqt shavqat bu juda ham tez o'tadi. O'sha tez o'tirayotgan vaqtdan ham unumli foydalansa Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 47-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'ldilar. Davlatimiz rahbari ilgari surgan 5 ta muhim tashabbusning 3-chi yo'nalishi bo'yicha yoshlar o'rtasida kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanish borasida suhbatlar tashkil qilindi. Unumli o'tkazish, ularni zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalana olish ko'nikmalarini oshirish sohadagi eng ilg'or ishlanmalar bilan yaqindan tanishtirish maqsadida o'quvchilar uchun vazir soati tashkil qilindi. Ishchi guruhning navbatdagi manzili Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan 34-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi bo'ldi. O'quvchi yoshlar bilan o'tkazilgan suhbat davomida mamlakatimizda yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar, ularning tashabbus va g'oyalarini qo'llab-quvvatlash davlat siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylanganligi haqida ta'kidlab o'tdilar. Shuningdek, ushbu Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududida 3G internet tarmog'i ishga tushirildi. Shundan so'ng ishchi guruh a'zolari Guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 13-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bo'ldilar. Maktab sportchi yoshlari bilan ham ommaviy uchrashuvlar o'tkazilib, yosh sportchilar orasida kurash musobaqasi ham tashkil qilindi. Mazkur musobaqada g'olib bo'lgan yosh sportchilar munosib taqdirlandilar. Ularga sport kiyimlari va sport anjomlari topshirildi. Ishchi guruh a'zolari Ellikqal'a tuman tibbiyot kollejida bo'lib yoshlar bilan suhbat o'tkazdilar. Suhbat davomida yoshlarning taklif va fikrlari tinglandi. Shuningdek, yurtimizda yoshlarga qaratilgan e'tibor, ularning kelajakka dadil qadamlar bilan kirib borishlari uchun yaratilayotgan imkoniyatlar ishchi guruh a'zolari tomonidan alohida ta'kidlandi. Shuningdek, yoshlar suhbat davomida o'zlarini qiziqtirgan savollariga javoblar oldilar. Ishchi guruh a'zolarining navbatdagi manzili Saxtiyon shaharchasidagi 61-chi sonli qishloq oilaviy poliklinikasi bo'ldi. Bu yerda aholi salomatligi yo'lida qilinayotgan ishlar hamda qishloq oilaviy poliklinikasida aholi uchun yaratilgan qulayliklar bilan tanishdilar. Shuningdek, ushbu poliklinikaga faol yoshlar ham tashrif buyurib, shifokorlardan birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish usullarini o'rgandilar. Quloq orqali tekshiriladi va o'pkani harakatda tekshiriladi. Bunda quloqqa nafasning shovqini eshitiladi. Agar bemor normada nafas olayotgan bo'lsa, uni uyg'otishga harakat qilamiz. Yuziga sovuq suv uriladi va burib ko'riladi. Qattiqroq uriladi. Keyin agar nafas harakatlari, nafas olishi normada bo'lmasa, unga sun'iy nafas beriladi. Buning uchun oldin uning og'zi ko'riladi, protez tishlari va qusuq massalardan tozalaniladi. Keyin toshdagi topib olinadi va 30 marta nafas massaj, keyin 2 marta og'izga nafas beriladi. Nafas berilayotganda burni qisiladi va og'zi ochiladi va 2 marta nafas beriladi.
Qishloq oilaviy poliklinikasidagi uchrashuv yakunida tibbiyot xodimlari hamda ishchi guruh a'zolari bino atrofiga archa daraxti ko'chatlarini o'tkazdilar. Bu esa nafaqat tabiatga bo'lgan e'tibor, balki o'z-o'zimizga bo'lgan e'tiborni ham anglatadi deyish mumkin. Hech ikkilanmay. Dursun qalasining tarixiy ildizi, tarixchi arxeolog olimlarimizning farazlaricha eramizdan oldingi 2-3 asrga borib taqaladi. Bu Guldursun qalasida bu asrlarda tarixan ma'naviy jihatdan juda yuksak salohiyatga ega bo'lgan mard vatanparvar xalq yashagan hamda Guldursun qalasi aholisi iqtisodiy jihatdan juda yetishkanlikka erishgan davrlar bo'lgan. 1220 yilda Mo'g'ul istilochilari qalani bosib olish uchun kelganlarida xalqi Guldursun qalasini xalqi juda ham mardonavor kurash olib borishgan va natijada oylab Guldursun qalasini qamal qilishga majbur bo'lishadi Mo'g'ul istilochilari. Va natijada Mo'g'ul istilochilariga eng yordamga kelgan narsa bu Guldursun qalasidagi ochlik va qiyinchiliklar evaziga Guldursun qalasini ishg'ol qilishadi. Va bu Guldursun qalasini tarixiy negizi shunga borib taqaladi. Mana muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan aynan shu Guldursun qalasini yonginasida 2019 yil investitsiya loyihasi dasturi asosida mana bizga 61 sonli qishloq oilaviy poliklinikasi yangitdan barpo qilib qurib bitkazib berildi. Va hozirgi kunda Guldursun aholisiga 9700 nafardan ziyod aholiga birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatib kelmoqdamiz. Va biz bundan juda ham xursandmiz. Mana shu tarixiy obyekt yonida, shu Guldursun qalasining yonida, shu 61 sonli qishloq oilaviy poliklinikasini borligi va biz bunga shu atrofni obodonlashtirib, ko'kalamzorlashtirib, mana hozirgi kunda mana archa ekish, meva ko'kalamzorlashtirish ishlarini hozirdanoq boshlab yuborganmiz. Va biz yoshlar, yosh tibbiyot xodimlari shu xalqimizga namunali sifatli birlamchi tibbiy sanitariya yordami ko'rsatamiz deb men prezidentimizga, xalqimizga albatta ishonch bilan va'da bera olaman. Bunyodkor xalqimizga azaldan yaxshi ishlar va xayrli amallar xos. Ana shunday xayrli ishlar ishchi guruh a'zolari tomonidan ham amalga oshirildi. Ular tumandagi nogironligi bo'lgan shaxslar uylariga borib, suhbat qurdilar hamda nogironlik aravachalarini topshirdilar. Shuningdek, ushbu ishlar davomida davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan mamlakatimizda odamlarning og'irini yengil qilish, ularning hayotdan rozi bo'lib yashashlariga ko'maklashish, ayniqsa jismoniy imkoniyati cheklangan insonlarga yordam ko'rsatish, ularni ijtimoiy muhofaza qilish borasida keng ko'lamli ishlar olib borilayotganligi ta'kidlandi. Tumanga tashrif buyurgan ishchi guruh a'zolari kun davomida yoshlar bilan suhbatlar olib bordilar. Shuningdek, kunning ikkinchi yarmida Jaloliddin Manguberdi nomli istirohat bog'ida ham faol yoshlar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Uchrashuv davomida yoshlarning bandligini ta'minlash davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri ekanligi, yoshlarga kelgusida yetuk kasb va san'at egalari bo'lib yetishishlarida o'z tavsiyalarini bildirdilar. Shuningdek, faol yoshlar ishchi guruh a'zolari tomonidan ham taqdirlandilar. Shu bilan birga ishchi guruh a'zolari Qirqizobod ovul fuqarolar yig'ini 1 sektor rahbari tuman hokimi shtabida sayyor qabul o'tkazdilar. Sayyor qabul davomida ajrim yoqasiga kelib turgan yosh oila bilan uchrashib, ularning oilaviy muammolari tinglandi hamda ushbu muammolar bartaraf etilib, yosh oila buzilishining oldi olindi hamda ularga esdalik sovg'alari topshirildi. Birdan bo'lib chidab azgina hali mehnat qildi. Ishchi guruhning navbatdagi manzili Aqchakul ovul fuqarolar yig'inidagi Bo'ston turizm va aholi dam olish maskani bo'ldi. Mana Ellikqal'a tumaniga tashrif buyurgan ishchi guruh o'z faoliyatini yakunlab Aqchakul bo'yida konsert dasturi uyushtirmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, havo sovuq bo'lishiga qaramasdan gulxan atrofida tashkil qilingan konsert dasturi ko'tarinki ruhda bo'lib o'tmoqda hamda odamlarga hujum ularning yuz ko'zidan bayramona kayfiyatni sezish mumkin. Bu yerda yoshlar bilan gulxan atrofida konsert dasturi tashkil etildi. Konsert davomida yoshlar ongiga vatanparvarlik g'oyalarini singdirish, ona vatanni ulug'lash haqida kuy qo'shiqlar ijro qilindi. Bugungi tadbir juda ham
juda ham yaxshi o'tyapti. Yoshlarimiz davrada qizg'in ravishda o'ynashyapti. Hamma a'lo kayfiyatda. Konsert dasturi ko'tarinki ruhda bo'lib o'tganligini siz ko'rib turgan tasvirlardan ham sezishingiz mumkin. Kun davomida qator joylarda tashkil etilgan uchrashuvlar va tadbirlar yakuni tuman san'at saroyida davom etdi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti maslahatchisi Tursunxon Aydarovich Xudoybergenov rahbarligida tashkil etilgan mazkur uchrashuv yoshlarga yuqori kayfiyat bag'ishladi. Tuman san'at saroyi foyesida davlatimiz rahbari ilgari surgan 5 ta muhim tashabbus yuzasidan ko'rgazmalar tashkil qilindi. Ayniqsa, orkestr jamoasi ijrosidagi musiqalar barchada o'zgacha taassurot qoldirdi. Ko'rgazmadan so'ng tuman san'at saroyi zalida prezident maslahatchisi Tursunxon Aydarovich rahbarligida ishchi guruh a'zolari yoshlar bilan chin dildan suhbat qilib, ularning taklif va murojaatlarini tinglab, shu joyning o'zida hal qilish yuzasidan mutasaddi rahbarlarga topshiriqlar berildi. Shu jumladan prezident maslahatchisi Tursunxon Aydarovich yoshlar bilan uchrashuv jarayonida o'zining hayot yo'llaridagi qiziqarli voqealar haqida gapirib berdi. Shu bilan birga yoshlarning ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirishga, ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilishga, yosh tadbirkorlarning istiqbolli g'oyalari va loyihalarini ro'yobga chiqarishga, shuningdek, shu asosda yoshlar bandligini ta'minlashga doir bir qator mavzularda alohida to'xtalib o'tildi. Xususan, yoshlar tadbirkorligini kompleks rivojlantirish va yoshlarni tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishga faol jalb qilish bo'yicha joylarda maqsadli dasturlar amalga oshirilayotgani ta'kidlandi. Hamda tadbirkorlik istagi bo'lgan yoshlarning takliflari tinglandi. Men Odiyaskar Abdurov, Umidjon Abduhamid o'g'li, Toshkent viloyati Olmaliq shahridan Xorazm viloyati Urganch shahriga muddatli harbiy xizmatni o'tash uchun keldim. Bu yerda men muddatli harbiy xizmatni hozirda o'tamoqdaman. Bunday harbiy xizmatni o'tayotganimda menga shunchalar ishonch bildirgan, shunchalar sharoit yaratgan yurtboshimizga mingdan-ming rahmat. Yurtimiz tinchligi, osmonimiz musaffoligi uchun yurtimizda olib borilayotgan adolatli islohotlar shu yerga kelishimga menga yordam berdi. Hozir bu tadbirdan men yurtimiz tasdiqlagan 5 ta muhim tashabbusni biri bo'lib o'tayotganini guvoh bo'lib turibman. Shu tadbirda men o'zim ham ishtirok etdim. O'zimga kerakli bo'lgan savollarga javob oldim. Bu yerda qanchadan qancha ishlamayotgan odamlar ishli bo'lishdi. Yoshlar bilan muloqot, mana yurtboshimiz Orolga ko'rsatgan qanchalar e'tibori, Orolni qayta tiklash, Mo'ynoq aholisiga qanchalar ko'mak berish, u yerda yordam berish uchun yurtimizdan yurtimizni har bir viloyatidan yoshlarni da'vat etyapti, chaqirayapti shu yerga kelib, o'z qo'llaridan kelguncha ishtirok etsin, yordam bersin Mo'ynoq Orol gullash, ko'karish uchun shu tadbir ishtirokchilari borib ko'rishmoqda, ular bilan uchrashmoqda, ular bilan o'zlari birgalikda Orol bo'yiga chiqishmoqda. Men shu yurtda tug'ilganimdan, shu yurtda yashaganimdan, shu yurt farzandi bo'lganimdan faxrlanaman, g'ururlanaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Oddiyaskar Abdurov, Umidjon Abduhamid o'g'li. Bir so'z bilan aytganda, bo'lib o'tgan ushbu uchrashuv tuman yoshlarida katta taassurot qoldirdi hamda ularni kelajakka bo'lgan ishonchlarini yana bir karra yuksaltirdi. Mana bugun tumanimizda prezidentimizning maslahatchisi va tumanimiz yoshlari o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvda yoshlarimiz o'zlari qiynagan savollariga javob topishdi. Bugungi kunda biz yoshlarga
qaratilayotgan e'tibor o'ta yuqori darajada. Yaratilayotgan shart-sharoitlardan oqilona foydalangan holda butun tumanimiz yoshlari nomidan shuni aniq qilib ayta olamanki, tumanimiz nomini, yurtimiz nomini tillarda doston qilishga, bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishga so'z beramiz. Bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 37-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida taniqli geograf Hamidulloh Hasanov tavalludining 101 yilligiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. Hamidulla Hasanov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, geograf olim, 2-chi jahon urushi qatnashchisi. U butun umri davomida ko'pgina mamlakatlar, ya'ni Afg'oniston, Hindiston, Myanma, Yaponiya, AQSh, Yevropa mamlakatlari va boshqalarga sayohat qilgan. Toshkent shahridagi ko'plab ko'cha va mavzelar Hamidulla Hasanov nomi bilan ataladi. Bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida geografik olim tavalludining 101 yilligiga bag'ishlangan sayohatchi olimlar mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. O'qiyman sayyoram, ehtimollar sirli, dunyoning ilmi ko'p, rang-barang turli, ustozlar o'g'iti, yo'limda nurli, eng qiziqarli fan do'stlar, geografiya. O'zbekistonda geografiya fanining rivojlanishiga hissa qo'shgan olimlar talaygina, ammo ular orasida butun umrini geografiya faniga, uning tarixi, ta'limi va uslubiyati masallarga bag'ishlagan ustoz olim, geografiya fanlar doktori professor Hamidulla Hasanovning alohida o'rni bor. O'zbekistonda 20 asrning 2 yarmidan boshlab geografiya fani sohasida ijod qilgan va bugungi kunda ham yoshlarga ushbu fanning sir-asrorlarini o'rgatib kelayotgan olimlarimizning deyarli barchasi Hamidulla Hasanovni haqli ravishda o'z ustozlari sifatida hurmat bilan tilga oladilar. Uning tavalludiga bag'ishlab o'tkazilgan bugungi tadbirda o'quvchilar olimning hayoti va faoliyatini aks ettiruvchi sahna ko'rinishlarini namoyish ettilar va geografiya fandan olgan bilim va ko'nikmalarini o'qituvchilari oldida yana bir bor sinovdan o'tkazishdi. 1035-1036 yillari Beruniy o'z yozgan asar ro'yxatini tuzgan va mazkur ro'yxatda 113 asar nomini keltiradi. Shundan 70-tasi astronomiyaga, 20-tasi matematikaga, 12-tasi geografiyaga, 3-tasi mineralogiyaga, 4-tasi kartografiyaga oiddir. Ayrim manbalarda Beruniy 200-dan ziyod asar yozganligi to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Mana bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda geograf, sayyoh, olim, geografiya fanlari doktori O'zbek Magellani Hamidulla Hasanovning 101 yilligiga bag'ishlangan sayyoh olimlar mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirda maktabimiz o'quvchilari faol qatnashdi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, Hamidulla Hasanov mehnat ta'tillarini dunyo mamlakatlari bo'ylab sayohat qilish, turli geografik kuzatish va tadqiqotlar bilan o'tkazgan ustozni respublikamiz geograflari birinchi O'zbek Magellan deyishlari bejiz emas. Hamidulla Hasanov 1919 yil 19 yanvarda tug'ilgan. Yoshligida ilmga chanqoqligi tufayli o'sha davrdagi O'rta Osiyo umummilliy universitetining geologiya geografiya fakultetiga o'qishga kiradi. O'zining ilmiy g'oyalari va ishlari bilan geografiya faniga o'z rivojini qo'shib borgan. Sayyoh olimlar kitobida u Boburning bosib o'tgan yo'lini takrorlab, O'zbekistonga qo'shni mamlakatlar, jumladan Tojikiston, Afg'oniston, Pokiston va Hindistonda bo'lganligini yozadi. Ayniqsa uning Qobul shahridagi bog'i Bobur, Agradagi Boburiylar qurdirgan takrorlanmas me'moriy obidalar haqidagi lavhalari kitobxonlar tomonidan hozir ham katta qiziqish bilan o'qiladi. O'tkazilgan tadbir davomida o'quvchilar mana shu kitoblar haqida ham badiiy chiqishlarni namoyish etishdi. Mana bugun bizning Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 37-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Hamidulla Hasanov tavalludining 101 yilligiga bag'ishlangan geograf olim professor ana shu tavalludni tadbirni o'tkazishda geografiya fani o'qituvchimiz Ro'zimbetova Manzuraning bugungi tadbiri bo'lib o'tdi. Bugungi tadbirda maktabimizning o'quvchilari, o'qituvchilari faol qatnashdi. Navbatda bo'ladigan tadbirlarda maktabimizga omad tilab qolaman. Ilm fanning mana shunday yetuk namoyondalari xotirasini yod etish, uning ibratli hayot va ijod yo'li bilan kelajak avlodni tanishtirib borishdik. Xayrli ishlar yoshlarimizning ayniqsa o'z hayotini geografiya fani bilan bog'lashga qaror qilgan talaba yoshlar, tadqiqotchi va izlanuvchilarda ustoz qoldirgan ulkan ilmiy merosga munosib shogird bo'lish tuyg'usini shakllantirishda muhim ahamiyat kasb etadi.
14 январ Ватан Химоячилари куни тумандаги барча мактабгача таълим ташкилотларида ko'taringi kayfiyatda nishonlanmoqda. Shu jumladan Istiqlol zamon farzandlari nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham o'zgacha ruhda bo'lib o'tdi. Bog'chada bayram munosabati bilan quvnoq startlar musobaqasi tashkil qilindi. Unda bolajonlar ikkita guruhga bo'linib, musobaqa shartlari bo'yicha bellashdilar. Bu kabi tadbirlar jajji bolajonlarning vaqtlarini mazmunli tashkil qilishga, shuningdek kelajakda sog'lom va barkamol bo'lib ulg'ayishlarda keng zamin yaratadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. ETV'dan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.